Mol hamma yo'g'i kelgan, rosa sutni oladigan paytidan mol. Bolasi ham erkin xunajin ekan. Tutamlari ham joyida, orqa ketlariga bir e'tibor berib qo'ying aka, orqa ketlari ham to'g'ri burcha. 35 Aka. Baland tursa kerak, xudo xohlasa. 135 dan balandmiki? Endi man ham наглаз aytyapman-da aka. Mol kichkina mol bas. Bo'ldi, ashuni ushlab turingchi aka. O'zini o'zi maqtaydi. Bunga anaqa shart emas haligi. Kallasini ko'tarib turish. O'zini o'zi maqtar ekan. Ha, A? qarang. Molni qarang. Aka, mol kichkina mol emas. Aka, mol yirik. Videodan uzoqlashmasdan tursiz aka. Narxlarni aytilgan gap muhim emas. Yana ham tushib beramiz. Kattaga Yo'q, bu narsa bu kelib, yomon ekan-ku. Susayib turuvdi aka. Gazi baland ekan buni. Aka, bu qarang. Hop, bugun. Kallalarni qarang buni. To'xtatingchi aka. Mana bo'zaycha hali. Buzoqcha sigir qilsangiz ham aka, sigir qilganingiz arziydigan edi aka. 18 million so'mga ham bor. Yupqa Bosing. tera olmadi, sut teradigan sigir o'ladi, xudo xohlasa. Ha, orqa ketlari aka, bu qarang. Tursun aka. So'skalarni ham ko'rsatib ko'ring. Bo'lsa. Ko'rsatdim aka. Bo'ldi, молодец aka. Olib kiring. Ketdik, bo'ldi. Assalomu alaykum, Qo'shtepa savdo kanalimiz aziz obunachilari, akalar, ukalar va bizni kuzatuvchilar hamda sigir bo'g'oz ishqibozlari hamda xunajin ishqibozlari. Xunajinni tozasidan aka, bo'g'ozlarni suti ko'pidan, yuvoshidan so'ragan obunachilarimiz uchun akalar, sigir xunajin buqalarimizgacha bor. Va bu xunajinlarimiz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Archazor mahallasidan Abubakar akam bilan xonadonidamiz akalar. Bizni qo'llab-quvvatlab laykni bosib turinglar. Bularni narxlarini bilamiz. Yetuv bo'g'ozdan tortib akamdaqangi xunajin, бешовский xunajinlarigacha bor ekan. Hamda bitta zotga buqamiz bor ekan, российский порода sidan olib borib yemga tashaveradigan holatda. Hop, buni egalaridan ochiq qilib ma'lumotlarni olamiz. Sizlar videodan uzoqlashmasdan laykni bosib turinglar aka. Bunaqangi yetuvlaridan, yangi tuqqanidan bor ekan. Abubakar aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom, hoji aka. Keling. Charchamayapsizmi aka? Tuzukmisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi aka? Bilyapsizmi? Tuzukmisiz? Obunachilaringizga alohida salom uka. Rahmat Mana xudo aka. xohlasa bitta sigir hammasi bor uka. Bitta bo'g'oz. Assortimentidan Ha, aka. bitta novvoz, bo'zay hammasidan bor uka. Kim qanaqangi Ha, xohlasa, 5 ta aka, obunachilingizni nima qilib uka. ha, molli qilamiz, Ha, xudo xohlasa aka. uka. Xo'p, bunimiz aka yangi tuqqanidan ekan, adashmasam, ha, Ha, kindiklargacha 4 kun endi turibdi. bo'ladi. Ha, Mana qarang, kindik hali qurigan. 4 kun endi bo'lar ekan. Aka, Uchinchi bolasi, hoji aka. Uchinchi qoringa. Rosa Tishini ham bitta, ochishga temir ular. ha, bir ul ochamiz. Bitta ro'zg'or bemalol tebratadi aka. Ha, bemalol uka. Mana. Mana. Mashalloh. Tishlari zo'r. Bo'ldi aka. 8 ta. Sakkiz Narigi bo'g'oz kuraydi. ikkinchisi, 4 kuray. Xo'p, bu yetuv ekan aka. Ha. Ikkinchi qoringa Mana. omali chiroyli, go'zal ekan. Ha, to'rt kuray. Voy, To'g'rimi? mashalloh. Bo'ldi, bo'ldi aka, zo'r. To'rt kuray. Yuvoshligi hamma yo'g'i joyida uka. Yuvoshligi ham zo'r, So'skalarni qarang. Uyingizga Ortiqchasi borib, bilan. ha, o'zingiz aka, ha, qo'l bola qilib tug'dirib olasiz aka. Bular endi mana xunajinlar. Bu bular xunajinlar, a? Bu Buni бешовский mi bu Ha. бешовский? Endi nima desa olaveradi. Ha, qaysi yo'nalishga Ha. aytsangiz, ammo Ammo o'sha bilan olishaveradi, o'shani ham tanasi. Narigi Bu bilan, novvoz. ha? Bu buqa. Akalar, ha, buqalar ham nimasi ham bo'ladi. Ko'chatlari yaxshi, oyoq qo'li baquvvat ekan, olib borib yemga Ko'rib. bemalol tashlayverasiz. Bir yashar To'g'rimi? bo'lgan yo'q hali hoji aka. Bir yashar 10 bo'lgan oylik yo'q, bo'zay. O, uni qarang. Ketib boshini qarang. Bo'ldi, zo'r. Xo'p, aka, u bitta xunajincha turibdi, u nima u? O'zi yakka u, ha? Ha, bu ham o'zi yakka. Hoji aka hammasidan bor, dum. Assortiment aka. Bunaqangi puli yengildan xohlasangiz aka, onadan ajragan. Bu mana yaxshi molni bolasi, российский molni bolasi edi hoji aka. Bemalol o'taveradi aka bu. Ha, behijolat uka. Bo'ldi, aka, bitta-bitta bularni aka olib chiqib ko'rsatinglar aka. Sigiringizni yeching aka. Bitta. Sigirdechilik. Ha, Bo'zachalar aytib ko'rmaylikmi? bo'ldi, oling baqa bo'lmasa aka. Tez tez bo'zachalar shunday olib kirib olaveramiz. Bo'laveradi aka. Mana, mana. Qanday tortingsiz? Shotiga Voy pog'onasi jonivor, bu bor. yomon ekan-ku. Susayib turuvdi aka. Gazi baland ekan buni. Aka, bu qarang, narx ekanmi? Xo'p, aka, bo'ylari 1.90 amarda bo'lsa kerak, a? Ha, 1 metrga olaversin, 5 sm. To'xtangchi aka. Narxi nechi pul mashina aka, narxi? Narxi siz obunachilaringizga 11 million, 1000 dollar ham bas uka. 11 million so'm. 11 million kami bor. Kami bor, a? Vodiy bo'la, mashina olsam Aka. tashlab beramiz uka. Bosing gazini, 11 million so'm kami bor ekan aka. Qimmat aytdimmi yo'q, Ha, hojim? yo'q, zo'r aytdingiz aka. Qimmat Молодец. tushib yuboraman, mashina belim bor. Yo'q, yo'q, aka. Ne telefon qilishadi, shularga tushib bering aka. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'laveradimi aka? Sut emgisi ham o'zi 10 million uka. To'ppa to'g'ri. Buni bemalol olib borib, 3 oylik, 2 oylik bo'za o'p qo'ygan uka. Sut emgisi ham 10 million. 11 million kami bor. Vodiy bo'la. Shuni olsam tashlab beramiz uka. vodiy bo'lib o'zini ham bo'lsa Ha, tashlab beraveradi. o'zini olsam tashlab beramiz uka. Bo'ldi, mashalloh. Aka, videodan uzoqlashmay turinglar. Ketdik. 11 million so'm kami bor aka. Ha, joningiz Bo'zog'i xo'sh. shitirligini qarang aka. Bosing gazini aka, o'ylanmasdan telefon qiling aka. Orqa ketlari чётко. Yaxshi molni bolasi aka. Ha, российский molni bolasi edi hoji. Ha, bo'ldi, gap yo'q aka. Buzoqlardan ko'rsatishda davom etamiz aka. Mana. Jonivor. Mana shuni qarang aka. Hit, hit. Videodan uzoqlashmay turing aka. Nima deyapti mana? Hit. Bu ham Hoji aka, o'zini nimasida ekan Omali aka. tovida. Tobida ekan aka. Xo'p, Lovillagan bo'yi nechi joyi. mashina aka bo'yi? To'xtating. Qo'ysa Bo'yi- bo'laveradi hozir ha buni. Ha, kuzga qo'ysa tag'in yaxshi bo'ladi. Hozir Ha. qo'ygandan. Xolang kuzga qo'ying, xolang hozir qo'ying. Qo'yadigan holatga kelgan xunajim men nazdimda. Bo'yi 1.25 bormi? Ya, ya, 1.20 ham to'g'ri. 1.20 Ha, past bo'lib qolishi ham mumkin. Endi 5 sm raqa baqa misol. Ha. Xohlasangiz o'lchamini tashlab beraverasiz, to'g'rimi? Hmm. Telegramdan. E o'lchasa endi kam bo'lib qolsa, ana bo'lib qolmasin, o'sha 1.15 20 to'g'ri. Ya'ni o'lchamaganman mana. Menda metr ham yo'q, o'lchamaganman ham. Ha. Xo'p, narxi nechi pul narxi? Narxi buni siz obunachilaringizga 18 million kam bor uka. 20 million ham bas uka. Oma молодец. Zo'r narx aytdingiz Omali aka. 18 million so'm kami bor a. Bu шовский deb 22 million demak uka. Ha. Zoti kuchli Ha. va 18 million so'm kami bor 18 aka. million. Aytilgan gap muhim emas, kelishamiz, Bu eng to'g'rimi? qizig'i tani joni sog'ligini qarang hoji aka. To'ppa to'g'ri. Molni sog'lomligini qarang. Mana. Bo'g'ri yuribdi boru. Ha, joning sog' bo'lgur. Kallalarni qarang buni. To'xtatingchi aka. Mana bo'zaycha hali. Buzoqcha sigir qilsangiz ham aka, sigir qilganingizga arziydigan edi aka. 18 million so'm kami bor. Yupqa teri olmadi, sut teradigan sigir o'ladi xudo xohlasa. Ha, orqa ketlari aka bu qarang. To'rt son aka. So'skalarni ham ko'rsatib ko'ring bo'lsa. Buni ko'rsatdim aka. Bo'ldi, молодец aka. Olib kiring. Ketdik, bo'ldi. Navbatdagimiz. Navbat bu qo'ya keldi aka. Ha, hammasidan bor-ku hoji aka. Asar asarda boru. O'ng qarang, bukon aka. Mashalloh. Joning sog' bo'lgur. Nima, Abakir aka buni olib borib bemalol yemlasa bo'laveradi, a? Hali bo'zaycha, u o'la katta bo'lib ketadi. Bu hoji aka. Yo'q, katta bo'ladi, bunday yemga Ha, tashlasa yemga tashlayveradi. Limba o'ynasa, o't yeb yurgan bo'zay. Ha, shuni olib borib bemalol boqishda davom etaverasiz aka. Bu haligi nimasi ham bo'ladi. Buni sudrab yurish kerak yo'q. Orqa holatlari ham zo'r, orqa ketlari. Aka, buni narxi nima deymiz narxini aka? Narxi qiziq bizga aka. Qarang. Chiroyli qilib aka, narxini ayting. Narxi uka 25, 23 demaymiz biz. 21,5 million kami bor uka. 21 million 500 ming so'm kami. 21 million 500 ming so'm uka. Vodiy bo'ylab Молодец. dastlabkasi bor uka. Bo'ladimi? Bo'ladi, zo'r aka. 21 Uchoq bo'zadi bitta olsa Samarqandgacha ketaveradi uka. Bundan oldingilar bilan birga Ha, bo'lsa, haligi juplab bizlar. boraveramiz, a? Ha, bitta olsa shunday endi hali bittani qilib bera olmaymiz-ku. Ha. Aka kelishamiz aka, telefon qilaveringlar. Ha, 100% uka. Ha, Navoz qarang, yeb kelishilgan holda. qornini qarang. Yeb ichishlari zo'r uka. Nimasi ham bo'ladi? Oyoq qo'li baquvvatni buqa ekan aka. Bu kalla holatlariga e'tibor berib qo'ying. Ma. 21 Bekon. million. 21 million 500 ming kam bor a? Ha. Bo'ldi, gap yo'q aka. Olib kiring. Orqa ketlari omma molni boru. Korpusi zo'r. Buqani. Navbat sigirga keldi akalar. Videodan uzoqlashmay turing. Bularning narxlarini bilamiz aka. Molni qarang, bitta ro'zg'orga bemalol tebratadigan Mana sigir aka. aka. Qani, Bolasi sementalga gibrid qarang. Ha, bolasi gibrid a? Jonivor. Yur endi. Buni qarang aka. Videodan uzoqlashmay turing aka. Buni hozir ma'lumotlarni olamiz. Xo'p, Abakir aka, buni necha litr sutga beramiz aka? Buni o'zi 10 litrdan ortiq 8 litrga beraman, 7 ta 8 taga beraman, hijolat olmaymiz. Uka, Ha. ag'a подарка uka. Ag'i подарка, ko'p sog'sangiz aka o'zingizga Ya bemalol sog'adi. Nima hoji aka 10 Ha. litrdan ortiq sog'adi. Ertaman ham 5 litr sog'ilganda bu hozir endi 5,5 6 bo'lyapti-yu, hali ha, asr bo'lgan yo'q. To'g'rimi hoji aka? to'ppa to'g'ri. Sog'ilgungacha hali nima bo'ladi? Buni akalar haligi dimlab, qiynab, aqba qilingan yo'q. Hali- 7 8 da sog'iladi-yu. Ha, o'zini holatiga ko'rsatilyapti. Bo'ylari keladigan bo'lsak, bo'ylari 1.20 aka. Shunaqa. 1.20 ga 5 olaverasiz. santimetr pastlasiz ham xafa emasman hoji aka. Bo'ldi. Bu qarang bo'zayini. Buni qarang. Xo'p, nechinchi qorin aka bu? Uchinchi qorin uka. Uchinchi qorin, 8 kurak tishi. Tishlari 8 kurak. Ko'rdi, qo'ydi, ko'rsatdi ham u. Molni aka, mani o'zim nazdimda mol hamma yo'g'i kelgan, rosa sutni oladigan paytidan mol. Bolasi ham erkin xunajin ekan. Tutamlari ham joyida, orqa ketlariga bir e'tibor berib qo'ying aka, orqa ketlari ham to'g'ri burcha. Aka, bizga narx qiziq narx aka. Hoji aka, siz obunachilaringizga bu 33 34 ham demayman, 31 million kam bor uka. 31 million kam bor a? 31 million vodiy bo'ylab dastlabkasi bor. G'ij besh Keling. deydi-yu. Arqon parqon so'ramaysiz, shuni olib borib berasiz Shuni aka. hech nimasi kerak emas. U irim qilinmaydi uka. Irim qilinmaydi aka. Ha, u Aka, nima deyapti? 31 million so'm aka. Aka. Ketdi. Vodiy bo'ylab aka 100 gacha boradi aka. 35 million so'm, 36 million so'm aytilgan gaplar umuman muhim emas. To'g'rimi aka? Yo'q, yo'q. Kelishamiz, telefon qiling, kelishamiz aka. Yaqin qilib shunday aytilyapti. Uka, Ha. hali buni hali bozor qilib 3 million o'tib berib 35 million deb bozorlashish kerak yo'q uka. Vahima qilish Ha. keragi yo'q, to'g'rimi? Bolasi ham hozir 4 kun dedingizmi? Necha kun 4 dedingiz? Kunlik uka mana. 4 kunlik. O'zi ham hali ichib ketdi, pishib ketdi bas uka. Ha. Omar aka erkin xonajin ekan aka. Ma, ma. Ha, jonivor. Bo'ldi aka. Ketdik buni sog'ib aka. Sog'ib ko'rsatib beramiz. Ha, Hoji aka. ko'rsatib bering menga yuvoshligini, yelini yumshoq, qattiqligini bilib beray aka, maylimi? Bo'l, bo'l, bo'l hoji aka. Aynen sog'amiz hozir aka. Xo'p, navbat Yetuy bo'g'ozga keldi akalar. Videodan uzoqlashmay turamiz. Hozir buni ma'lumotlarni olamiz aka. Hoji aka Molni bu ikkinchisi, xudo xolasa. Ikkinchi qoringa tug'adi. Ha. Ha, jonivor. Uni qarang aka. Voy joning sog' bo'lgur. Ha, jonivor. Uni qarang. Bo'ldi aka, shunday ushlab turing. Shoxiga endi baylandi, anaqada yuradi. Shoxiga tushmagan, a? To'rt kurak ekan, ichini ko'rdik, adashmasam. To'rt kurak. Ana shuni ushlab turing, qimlatmang aka. Xo'p, bo'ylari necha buni bo'ylari aka? O'zingiz aytavering uka, man hali 1.35 O'lchab. Bormi aka? O'lchab nima qilmagan. Endi men ham aka naglaz aytaman, qarab turing. Ha, 5 santimetr aqaba-qata. Endi Ha. misol 20 santimetr anaqa qilmaysiz-u, xolisa. Yo'q. Siz endi o'rtamizda odamsiz-da, hoji aka. Ha, 5-4 santimetr ava bo'ladi, mana nazdimda 1.35 chiqadi Ha, aka, bo'ldi. 1.45 deb bersa ham bo'ladi, uni Ha. aytish nima bas. Mol aka hali beri tayda zo'r solar ekan. Eng asosiysi yuvosh, buni qarang. Jonivor. Ag'dan bag'dan tanlamas ekan aka. Ha, behijolat uka, u anaqalari ko'rilgan. Xo'p, aka. Buni pulini nima deymiz pulini aka? Puli siz obunachilaringizga buni hoji aka yosh ekan deb 40 million, 45 million demaymiz, rossiyskiy mol ekan deb. Xo'p, 40 million deb pastida qo'yib beramiz. 39 million bo'ladimi hoji aka? 39 million so'm. Qimmat desa tushib yuboraman hoji aka. 38 million. 500 ming tushaman uka, siz obunachilaringizga. 30 35, 38 yarim bo'lyaptimi? 38,5 million. Bo'ladimi? To'g'ri Bo'ldi. kuray. Bo'ldi, bo'ldi. Tuxsa Gap yo'q bermaydi aka. omali. Tuxsa 38,5 bermaydi. kami bor. Uka, mana. To'ppa to'g'ri. Akalar, endi bag'i o'zini mahoratlarga bog'liq. 38 Molni million qarang. 500 ming so'm Yana kam bor bordi. bo'lyapti. Omali mol o'rtacha xonajim bas aka, yirik xonajim. Jonivor. Buni qarang Hoji aka. aka, Buni qisirini ham to'g'risi 32 million so'm va'da bo'lyapti. Buni oling aka, tuqqani bu hali zagonda bo'sh necha kunga yuribdi olishni hoji aka. bilasiz. Nima deysiz? Aytda bo'sh yuribdi. Zagonda bo'sh yuradimi? Ha. Bo'ldi. To'rt kura aka molni oling, yoshini oling aka. Buni egalariga telefon qilsangiz aka, egalari chiroyli qilib aka ma'lumotlarni beradi. Men nazdimda mol zo'r aka. Bo'yi ham baland hoji aka. Bu endi Bo'y- 35 deysizmi? 35 dan baland tursa kerak, xudo xolasa. 1.35 dan balandmiki? Endi men ham naglaz aytyapman-da aka. Mol, kichkina mol bas. Bo'ldi, ashuni ushlab turingchi aka. O'zini o'zi maqtaydi. Bunga anaqa shart emas hali. Kallasini ko'tarib turish. O'zini o'zi maqtargan, Ha, ha? qarang. Molni qarang. Aka, mol kichkina mol emas. Aka, mol yirik. Videodan uzoqlashmasdan tursiz aka, narxlarni aytilgan gap muhim emas. Yana ham tushib beramiz. aka. Ikkovini olsa ketdi Samarqandgacha bular ham hali. Nari sigir bilan ikkovsini Ha, olsangiz, Sigir Samarqandgacha 31 million kami bor. Nima deysiz? Sigir 31 million, bu 38,5 million. Samarqandgacha ketdi uka. Bo'ldi aka. Obunachi Samarqandda bo'lsa, Samarqandgacha. Bo'ldi. Uygacha aka. bordi. Uygacha olib borib turib beramiz aka. Ha, molni qarang. behijolat uka. Bo'ldi aka. Ketdik. Ya'ni sigiringizni sog'ib bering aka. Vodiy bo'ylab deb turmaymiz. Ha, bo'ldi aka. Ketdik. Xo'p, idirishni boshladik akalar. Okay. Jonivor. Bitta ro'zg'or bemalol tevrataveradi. To'g'rimi aka? Ha, bemalol u hozir issiqda 2 litr sutdan o'zi katta ro'zg'orga ham yetyapti-ku. Ha, bu 8 litr u Ha, kami. Bu xaltani ham bitta nima qiling. Dimlangan. Dimlangan hozir kechpa ikkisi. Ertaman 5 litr soqqanman uka. Ertalab yana shuncha beraveradi aka. Ha, bemalol uka. Ertaga shunaqa sut beradi, hozir ko'rib bilamiz. Zo'r Qarang, boqsa aka 10 tadan oshiq beradimi? Ha, 100% uka. Bo'ldi, olavering. Aka, Shunday kelib. yuvoshligi kerak-da mana sizga. Ha, menga yuvoshligi kerak aka. Bu qarang, eng qizig'i dambas. Teshik katta katta. Bu qarang, buni bunday qilib soqsa, Ha. Voy mashallah. Bo'ldi, narigilar sog'in, to'rvasini sog'in menga. ko'ring. Soqishga ham yorib yuboraman-da, hoji aka. Ha, yo'q, mayli, yuvoshini bilyapti. Narigilar sog'in aka. To'rvasini sog'ib bering, bo'ldi. Uchinchisi, o'ma teshigini qarang, kattalik. Narigicha sog'in. Dim bo'lsa bunaqa qilib sog'olmaysiz, hoji aka. Ha, Buni qarang. mashalloh. Aka, Mana, naporni qarang. napori kuchli ekan haqiqatdan. Bo'ldi, bo'ldi aka. Mana. To'rvasi teshiklari zo'r, yuvoshligi yuvosh ekan. Mana qarang. Voy mashalloh. Bo'lib boryapti baqirib. Qarang. Bo'ldi, bo'ldi aka. Xo'p, akalar endi bag'i Ertaman sog'olgan 3 litrga bersa ham hoji aka 8 litr yurgan bo'ladi. Ertaman 5 litr soqqanman uka. Ha. Sizga telefon qilgandim uka. Bo'ldi, bo'ldi. Endi bag'i aka o'zlari mahoratlarga bog'liq. Telefon qilinglar. Nakta ham bossin, yengil qilib berib yuboraman uka. Bo'ldi. To'liq ma'lumotni egalaridan olamiz. Hammaga rahmat akalar. Paka paka.